Test 15. E'tibor qaratyapmiz. Demak, signallar bormi? Jim can't come to Nora's party because he's like. Ha, bu yerda gapni o'zi signal ekan. Qarang, ruchkamni sindirib oldim, oyog'imni sindirib oldim. Agar vaqt berilmagan, mana bunday xabarlarda, vaqt yo'q bo'lgan xabarlarda ruchkamni sindirib oldim, oyog'imni sindirib oldim, oyog'imni jarohatlab oldim. Mana shunday gaplarimizni o'zbek tilida e'tibor beringlar, sindirib oldim, qildim, ko'rdim, bordim, gaplashdim. Mana shunga o'xshagan gaplarimizni siz o'zbekchaga olib turib past simple ovoryapsiz, hurmatlilar. Qaytaraman. Past simple bilan present perfect bir xil narsa. Present perfectda vaqt berilmaydi, past simple'da vaqt beriladi. Shu vaqtni berilish berilmasligiga qarab turib javob olasiz. Shu sababli mana bu joydagi Jim can't come, mana can't hozir zaman ekanligini ko'rib turibsiz. Oyog'ini sindirib oldim. Mana bu joyda vaqt berilmagan. Vaqt berilmagan bu gapimizda demak to'g'ri javobimiz D javob bo'ladi. Has broken. Endi aytishim mumkin bo'ladi. Has been breaking bo'lmaydimi desa, qaranglar. Bajarilishi juda ham qisqa vaqtni oluvchi ish harakatlarni, mana bunday vaqtda sodir bo'lgan ish harakatlar deyman. Bu ish harakatlarni demak ingliz tilida atomic verblar deb ataladi. Sindirmoq, kesib olmoq, yiqilib tushmoq, jarohatlamoq, o'ldirmoq, otmoq, yotmoq degan, yotmoq emas faqat. Otib olmoq degan gaplarimizni aytadigan bo'lsak, tosh otmoq degan otmoq. Mana bu gaplarimiz atomic verblar deyiladi. Chunki bu ish harakatlarning bajarilishi juda ham qisqa vaqt oladi. Masalan, odam yiqilib tushishi, masalan, ruchkamni yo'qotib qo'yibman degan gapni aytadigan bo'lsangiz, mana shu oyog'imni jarohatlab oldim, oyog'imni sindirib oldim, qo'limni kesib oldim degan gaplaringiz bu bajarilishi juda ham qisqa vaqt oluvchi ish harakatlar deyiladi. Mana shunday bajarilishi juda ham qisqa vaqt oluvchi ish harakatlar present perfect continuousda berilmaydi. Nimaga? Chunki present perfect continuousga qo'yilgan birinchi talab aytilyaptiki, ish harakat ma'lum bir muddat davomida bajarilishi kerak deyapti. Oyoqni sindirish ma'lum bir muddat davomida bajarilmaganligi sababli biz present perfect continuous ishlata olmaymiz. Present simple bera olmaymiz. Doim takrorlash harakat bo'lib qolyapti. Chunki oyoqni sindirib olish doim takrorlash harakat emas. Past simple bera olmaymiz chunki bunda vaqt yo'q, hurmatlar. Shu sababli D javob bo'lyapti. Birinchi darsimiz bo'lganligi uchun birozgina kengroq tushuntirishga harakat qilyapman. Keyingi darsimizda bunaqangi maydalashib o'tirmayman, xudo xohlasa. Okay?